Odatda yolg'iz onalar o'z jigar go'shasini sotayotganini ko'p gapiramiz va bu haqda eshitamiz. Navoiyda er-xotin o'zaro kelishgan holda farzandini sotayotganda qo'lga olindi. Ya'ni ota-ona o'z jigar go'shasini 150 million so'mga baholadi. Biroq ular jinoyat ustida qo'lga olinib, qilmishlariga yarasha sud oldida javob berishdi. Ota onaning o'z farzandini sotish orqali daromad topishi hech bir insoniylikka to'g'ri kelmaydi. Hali ota ona mehriga to'ymagan, aka-ukalari bilan didorlashib ulgurmagan 2018-yilda tug'ilgan jajji qizaloqning bahosi 150 million so'mni tashkil etdi. Moddalar aniqlanmoqda. Kimyoviy kukun izlari mavjud. Jinoyat ishlari bo'yicha Konimex tuman sudi tomonidan ko'rilgan sud majlisida o'z farzandini sotishga uringan ota-onaning qilmishi ko'rib chiqildi. Siz 9 oy bo'yi o'zingiz tanangizni ko'tarib yurgansiz, dunyoga keltirgansiz. 4-chi farzand kutyapsiz. Qanday o'zingiz tegish, sizni sotish bilan? Qarzga butib ketib qolmaydi, bu qarzdor bilan stress holatga tushib qoldi. Qarzni uzish uchun biror bir foydali mehnatdan ko'ra farzandini sotib daromad topishni o'ylagan bu ota-ona qilgan jinoyatini qanchalik oqlamasin, na millatimiz qadriyatiga, na qonunlarimizga to'g'ri keladi. Kechiringlar, xato qildim. Boshqa tarmoqlarda qilgan ishimdan pushaymonman. Xo'jonimdan mani kechiringlar. Ya'ni turnoqqa zo'rla deyishdi. Mana sizga xudo bir emas, ikki emas, uch emas, to'rtinchi sinf kelyapsiz. Hamma narsadan kechirim so'rayman. Eshitasiz. Qilmish qidirmish deyishadi. Odam savdosi jinoyatini sodir etgan mazkur sudlanuvchilarning qilmishiga ham tegishli jazo tayinlandi va ularga nisbatan sud hukmi o'qildi. Ya'ni jinoyat kodeksining tegishli moddalariga binoan otaga nisbatan 8 yil, onaga nisbatan esa 4 yil miqdorida qamoq jazosi tayinlandi.